O'tgan kuni xuddi sizlarga o'xshab murojaat qilishgan insonlar Yazmada Ismoilovskiylarga kelib, bilmadim, bosim o'tkazishgan, nima qilishgan, xuddi sizga o'xshab Shavkat Miromonovich degan odam, "O'ke, kechirasiz, men bilmasdan gapirib qo'yibman, uzr" degan reportaj qilib ketyaptilar-da. И hozir O'zbekistonga borib brifing qilar ekanlar. Qani borib eshitamiz, nima brifing qiladilar, nima yo'q. Ular ham shu davlat agentligi Vnešnje trudovoye migratsiya orqali kelganlar. Sabab keldi, biz bilsek ular pasportini talab qilishgan. Chunki biz kelganimizda, yo'q, biz kelganimizda 2 oy biz pasportimiz qo'lga yuklamaganmiz. Pasport lagerlardan olib qo'yilgan. Sizga bir savol. O'rtalar hammani yig'dik. İnşallah hamma yig'iladi, muammo hal bo'ladi. Yaxshilikka bo'lsin. Duo qilamiz. Mana hozir bir oy biz bir so'm pul olganimiz yo'q. Bugun 5-chi kun bizga pitaniyani zapret qilib qo'ydi. Zavtlik obed kunda bermay qo'ydi. Bizga rabochiy kutka sapog bergan. Shundan kun bo'ldi. Biz kecha kuni chiqib turib kutkamizni sotdik. Mana bu rinok bor ekan, eski bozor bor ekan. 500 rublga kutkamizni sotdik, rabochiy kutkani. 500 rublga sapogimizni sotdik. 1000 so'mga chiqib turib bitta xonada 10 kishi yashaydi. Biz bozor qilib ketdik. Bir kun ashunga qonimiz to'ldi. Makaron oldik, tuxum oldik, 8ta xlep oldik. Ha, endi yana biror narsa bormi sotadigan? Hozir ishlamamiz, qolmadi. Bu albatta kulgili emas, bu achinarli. Juda ham achinarli. Rahmonjon aka. Rahmonjon aka. Mana hammalar. Xo'p, ana shu ishga bular 9 million so'rayotganligi ana mas'ul akamiz bizdan oldingi kelgan partiya. Biz bitta resurs plusda ishlaymiz. Kiris firma kelganmiz. Partiyada 4-chi iyul kuni kelganmiz. Lekin ish boshlaganimiz 12-chi avgustdan ish boshladi. 38 kun yubileyni lagerda karantinda yotdik. Bizga va'da bo'lgan 3 kun agar sog' bo'lsang, salomat bo'lsang, 3 kunda ishga chiqasan deyishdi. O'zbekistonda. O'zbekistonda. 6 oyimiz biz 38 kun yotdik karantinda. Bundan keyin mana shu Berezina degan shaharchaga kelib ish boshladi. Shu yerda ishlab endi mana bor bergan pulini agar haqqimiz talab qilsa uyga jo'natib yuboraverdik. Kim haqqi yo'q? Bu haqqi yo'q. Siz haqqini talab qilsangiz yakun shartnomani buzding deb O'zbekistonga jo'natishdi. Bu g'irom deb. Shu qolganlarga shu dam qilsin. Biz shu joygacha kelishimizni sababi oxirigacha borish bo'lgan. O'zbekistonda o'sha mehmon uyushmasiga ishonib. Shuradan menda bir savol bor-da. Ular endi olib kelgani qarzdorsiz, shu uchun O'zbekistonga jo'natgan. Sizlar masalan aytsalaringiz, hozir O'zbekistonga emas, Moskvaga boshqa joyga chiqib, biz ishlab qarzimizni to'laymiz deganlarga nima deysizlar? Shunday deysizlar. Ruxsat bermaydik. Ruxsat bermaydik. Ruxsat bermaydik. Aytdimmi, qarzimizni biz beramiz boshqa joyga. Yo'q. Bo'yingizda 60 mingmi, qanchadir? 80 mingmi? Hayotda dokumentingizni bermaydi. Pasportingizni ham, patentingizni ham registratsiyasiz. Aslan, bilmaysizmi masalan, pasportni birov olib qo'yishga haqqi yo'qligini? Yo'q, uni bilamiz. Endi uni patent to'laganda dokumentga deb so'rasa berasiz-ku. Mayli, nima qilmaydi-da. Qaytib bermaydi shu bilan. Aka yana bitta bir kun pasportlarni bergan. Hozirgi nimalarga? Bugun chiqdik. Men masalan
6 kişi konağımızdan çıktı. 3 kişi telefon yoktu, kredit telefon aldı. 3 kişiye kredit vermedi, 3 kişi kredit 30 binini aldı. Bu yani 54 bin kılı biz kaytar verişimiz gerek. Çünkü bizim pulumuz yok, yemişke nonumuz yoktu. Biz ilacı yok, alıp durup 15 binden buluştu. Bugün FMS'ke bağırıp 5350 sunumdan patentimizi aldı. Ketur postoluğa biz uzunluğumuz şortayla pul toladık, resizasyon kılış uçur. Çünkü bizi bugün köceye çıkaraman doğdu. O da geldi, bizi patentimiz çıkkanı 12. çizlo bugün. Ay son 12. Maşum kereti, maşum. Nayabatı 12'de bizi patentimiz çıkkan eken. O da biz oradaki patenti çekti tolap olduk. Bu yani 12. dekabrda biz yine tolayız. O da 12 gündeki yine biz 5350 sun biz tolayız. Ozi hostelga alohida biz yana pul to'laymiz. 12 kundan keyin biz to'lovimiz keladi. Ochotimizda 3000dan pul qoldi. Ozi yeymiz yoki yemaymiz. Yoki paketga to'laymiz. To'lanmasak biz default bo'lamiz. Ozi hostel egasi bizga aytdiki, patentni to'lamasang, chekin bo'lmasa, men seni ko'chaga chiqarib yuboraman. Bugun bizni xo'jayinimiz shu Orta esimden çıkıp oldu. Sergey Mikhailovich'ni şogirdlari bor edi, yordamchi ish beruvchilari kelib, bugün sumkalarini hammasini olib turib, nima qilsak qilib, qaqa bo'lsin bo'lib, sumkalarni olib, shunda chiqib ketdi. Biz xullas qoldik. Lahoz birortalarni chaqirdingizmi? Masalan, tashqi migratsiya agentligi bu yerda elchixonamizdan. Aloqaga chiqyapmiz, aloqaga chiqyapmiz. Mahmud Ona qanday javob berishmayapti? Nazorat qilyapmiz. O'zbekiston tashqi mehnat migratsiya pasport konsulligiga bordim. Aytaman, Mashrabaga yuz tutib oldi. Kirib bor muammoni aytdi. Mashrabaga biz resurs portasidan kelganmiz. Keyin birinchi o'tib kelgan shaxsga kelganmiz. Shunaqa biz bu yerga kelib yana pulimizni olmayapmiz desa, o'zi bu voqeaga ular 1.5 oy oldin kursga kirgan ekan. Ular o'sha xabardor ekan, 1.5 oy oldin bular prokuraturaga resurs pul tushib ariza qilib chiqishgan ekan prokuraturaga. Ular aytishdiki, biz ariza qilib prokuraturaga chiqqanmiz, javobini kutyapmiz deydi. Bu qanchada ko'rib chiqadi desa, 1-1.5 oy. Ungacha biz qancha qiynalishimiz kerak edi. Birorta sizlar borib, bolalardan qonni ko'ringlar desa, o'rganib chiqamiz, boramiz, o'rganib chiqamiz, boramiz dedi. Bugun ertalab yozdim, yozsam telefon qilinadi. Elorbek erta tinchlik kelib, kayfiyatimni shu buzyapti. Internet portlatasiz, boshqa joyga portlatasizmi? Avval o'z sizning ishingiz. Kim aytdi shularni? Mashrabaga shuna deyapti. Internet portda biz bugun uchrashuv belgilaganmiz, ular bilan gaplashib, sizga 2 soatda yangilikni aytaman. Nima yangilik bo'lsa. Aytdi-da, shu bilan yo'q mana, kechgacha haliyam yozdi. Aka, bugun hozir boshlash urushib ketdi. Yana ko'chada qolamiz degan. Shunga qarab tiklanib yo'qki, bir lozim bo'lib desa, javob ham yozmadi, hech nima yozmadi. Men videoni to'xtataman-da, mashrabaga telefon qilaman. Bir gal ketaman gaplashib. Просто сейчас минте жоге озып пычак урган менен 1 грамм фон чыкмайт эч кимден. Я так понял, мы саккумулировали. Всё. В принципе, всё понятно. Сейчас по второму, по третьему ярды көптө булары. Bunaqasidan boshqachasi qilib o'sha gapni aylantirib kelib gapiraveramiz. Mitti joyimizga bizlarga ham ursib 1 gram qon chiqmaydi, sizlarga ursa 1 gram qon chiqmaydi. Hozir o'shaning uchun bitta narsa aytmoqchimanki, birinchi masala o'sha O'zbekistonga qaytib ketganlar bo'yicha mehnat birjasidagi talabnoma qo'yayotganlarga mard bo'linglar. Rast olib keldinglarmi, eplay olmadinglarmi, qanaqa talabnoma qo'yyapsizlar? 8 million, shu masalan 12 million, 22 million. Ha, gapiring, gapingizni. O'sha turing, o'sha turing. Turing, turing, turing o'sha. Men prezidentga murojaat qildim, bor, hurmatli Shavkat Miromonovich, mana bizni Resource Plus tashkil nimasi, firmasi. O'zimizni Farg'ona viloyat mehnat migratsiya bo'limi orqali bizni 450 nafar fuqarolarni olib kelgan birinchi Perm shahriga. Etti 3 ay işletip, 3 ay işlegenden gegen, iyul ayı, avgust ayı, sentyabrda 21. sentyabr günü ular bilan, zakazçik bilan, dom 59'dan çıkış ermeye kalıp, Moskva şahriga bölünüş kılıp, 102 nafar bolanı, Farg'ona viloyatını yetkizi op gegen. Op gelip hani 21. oktyabrdan, ta şu gün geçe, hani 30. noyabr bölüyken olsa,
şu işlegen iş haklarımızı, başkasını, hiç kanımasını bir gene yok. Devlet ki patent olaş için 26 Oktyabr'da borib topşirganimiz hali olganimiz yok. Hurmatli Shavkat Miromonovich. Sizdan iltimos qilib, shu videoni ko'rishingizni so'rab qolamiz. Shu 102 nafar o'zbek, siz o'zingiz farzandlari shular. Shuni inobatga olib shu mehnat migratsiya bo'limlari butun Rossiya territoriyasida qoniqarli emas. Biz nechta elchixona bo'lsa, nechta mehnat migratsiyasi bo'limi bo'lsa, hammasi bilan bog'landik, nazoratdamiz, ko'rib chiqyapmiz. Yo'q, xabar yo'q, hech qanaqa ma'lumot yo'q, xabar yo'q, bir to'xtam yo'q ularda. Hurmatli prezident, faqat biz sizdan najot kutamiz. Biz siz farzandlaringiz, inobatga olishingiz so'raymiz shuni. Rahmat, ko'p yashi. Birinchi navbatda endi tilab qolamiz ham bizni bu yerdagi shu agentlik nechta trudovoy migratsiyaga mehnat birjasi o'sha O'zbekistonda turganligi iltimosmas, talab uchi qanaqa 8 million, 10 million, 12 million jarimalar qo'yasiz, so'rashdim. Kimdir o'shanda gaplashganimizda biz qo'yamiz degandingiz. Qanaqa qo'yasiz? Mana ishlatib qo'ygan bo'lsangizki, oyligini olib bergan bo'lsangizki, mayli, ular ketib qolsa-ki, siz endi shularni qo'lini olasiz. Qanaqasiga bularga 8 million, 12 million ishtirok qo'yasiz? O'zi bilet 250 dollar bo'lgan biz 58 ming qarz olib qo'yibsiz. 8 million, 12 million ishtirokni biz aloqada chiqamiz, aloqada gaplashamiz u O'zbekistonda bo'layotgan ishtiroklar uchun. Oyligini to'g'risi biz masalan hozir oyliklarni hal qilib beramiz, ertaga pullarni olib beramiz. Bu desa u yolg'onchi bo'lamiz. Biz masalan o'rganishimiz mumkin. O'sha mehnat birjasiga boshqa tarafdagilar kim mol o'di, nima o'di, strahovaniy bormi deb mana hozir opamiz kelganda kecha o'tgan kuni xuddi sizlarga o'xshab murojaat qilishgan insonlarni Vyazmada Ismailovskiylarga kelib, bilmadim bosim o'tkazishgan, nima qilishgan, xuddi sizga o'xshab Shavkat Miromonovich degan odam o'kay kechirasiz, men bilmasdan gapirib qo'yibman, uzr degan reportaj qilib ketyaptilar-da. И hozir O'zbekistonga borib brifing qilar ekanlar. Qani borib eshitamiz, nima brifing qiladilar, nima yo'q. Ular ham shu davlat agentligi nechta trudovoy migratsiya orqali kelgan. Siz bilmaysiz, men qarang-da. Bitta savol bu. Может, kulgilikmi? Kim narushina qilyapti? Ha, o'sha narushinani proverka qilishga o'zining komandasidan kelyapti. Faraz qiling, men shu yerda masalan ishlayman, o'g'rilik qilaman-u, o'g'rilikni proverka qilish uchun o'zim kelib, o'zimni orqamni ochmasam kerak-ku. Xuddi shunaqa kulgili. Mayli, hozir diskussiyani keyin bir-birimiz bilan qilaveramiz. Menga beradigan savolingizni beraveramiz-da, hozir. Ha, ishtirok masalasi. Ishtirok, qanaqa ishtirok? Bor, 8 million. Ha. Xo'p, biz zakovon bo'yicha biz kelganmiz. Men ilgari kuni shu ishtirok masalasida o'sha Alfisga ham aytdim, bu masala bor. Biz Berezdikida, Berezdikiga o'tirganimizcha, u yerdan chiqib ketganlar uyga 8 million, 16 million ishtirok jo'natdi. Chunki ular nohaqdi. Xo'p, nohaq. Nimaga? Ish beruvchi bilan aloqani uzib, ish beruvchi ruxsat bermasdan turib, oylikni aslavaniya qilmadi-da, ular bosh ko'tarib chiqib ketib qoldi. Xo'p, ular ishtirok to'lab. Lekin bizga kelganda men kecha kuni prema o'ziga aytdim, "Arfis, sizlar bizga ishtirok qo'yardingizlar, sababi birinchi navbatda sizlar oylikni berolmadingiz. Bu bir shartnoma buzildi. Dagor, O'zbekistondan bo'lgan shartnoma bo'yicha kim qaysi tomon shartnomani birinchi buzsa, o'sha butun ziyon ko'rib turgan shartnomaga amal qilyap turganlarni ziyonni qoplash kerak. Xo'p, ketganlar ziyonni qoplayapti. Mana ular uyiga 8 million, 16 milliondan pul bordi. Ular sizlarni aybobot qoplayapti. Biz qoldik, Moskvagacha keldik. Ular bilan qoldik. Sizlarni bu shartnomani buzmadi. Nimaga? Dagansa Moskvagacha keldik. Xo'p, bu bir. Ikkinchidan pulni har oy tashlab berish har oy 12-dan 15-gacha xo'p biz 5 kunlik nima so'rashdi, zarlashga so'rashdi, 17-gacha so'rashdi, xo'p 12-dan 17-gacha zarblatadi ishda 25-dan 27-gacha deb kelishilgan O'zbekiston 25-dan 30-gacha imkon berdik hammasi buni berolmadi, bu ikkinchi shartnoma buzilishi, uchinchi shartnoma buzilishi, biz shartnomada Perm orqali ko'rsatilgan Perm o'lkasida qurilish obyektlarida ishlanadi deb shartnomada ko'rsatilgan. Bu uchinchi shartnomani buzilishi, biz Moskvagacha keldik. Shartnomani buzilgani shu uchinchisi. To'rtinchisi, to'rtinchi shartnoma shuki, ish joyiga avtobus orqali borib kelinadi. Bironta odam kasal bo'lsa, messestra bo'ladi, dorilar bo'ladi deb aytdi. Bu to'rtinchi shartnomani buzilishi sababiki biz cherez metro orqali ishga borib keldik. Bespatent, patentsiz ishlamaymiz deb aytdik-ki, metroda o'sha yerda xolos
metroda uşasa senden faqat registratsiya so'raydi, boshqa hech nima so'ramaydi, patent so'rash shart yo'q. Zdaniyaga kirish kerak bo'lsa, aytdi axroni qo'riqlaydi, axron qo'ymaydi ichkariga. FMS boshlashimiz mumkin emas bez patentni. Bez patent ishlatishdi. Ular aytdi, biz patentgacha pul olishimiz kerak, davayt. Shu paytda siz aytsangiz, ishga chiqmaymiz, patentimiz yo'q deganda nima deyishdi? Unda pul ola olmaymiz deyishdi. Unda biz hostelimizga pul to'lashmaydi, undan ko'ra ishga chiqaylik, majburlashgan. 5-chi shartnoma buzilishi bizga uje ish to'lab berilmadi, pulni avans to'lanmadi, yana oylik to'lanmadi va bizni ovqatsiz qoldirishdi. Uje bu 5 ta asosiy asnavaniyani orqasidan bizning uyimizga qarz yo'naltirishga bu firmaning haqqi yo'q, qonun tomonidan dagovorda yozilgan tomonlar. Siz emas, bular buzishdi. Bular buzdi. Biz chunki dakansa keldi. Endi meni talabim shuki Berezlikidan ketganlarga bu firma sud orqali pulni undirishni boshladi. Menga 8 million, 12 million, 16 million jo'natyapti mishtrafni. Nima uchun biz o'zbeklar dagovorni buzgandan keyin, xo'p biz mana biz ishlayapmiz, dakansa biz keldik, ishladik, shu kungacha yetib keldik, hech nima demadik. Mana payshanbadan gapirishni boshladik. Firma buzgandan keyin dagovorda ko'rsatilgan summani kompensatsiyasigacha to'lashga majburmi? Men bu savolni Berimga kelgan nimadan ham so'raganman. Hamma gapirib turganda aytgan, "Aka to'xtang, meni bir savolim bor. O'zbekistonda dagovorga qo'l qo'yganmiz. Kim bosh tortadigan bo'lsa 110 ming rubl shtrafni to'laydi. Kim ishda ichadigan bo'lsa, kim urush janjal qiladigan bo'lsa, kim bosh qiladigan bo'lsa 110 ming to'laydi. Uyga keladigan shartnoma qo'l qo'yganmiz. Xo'p, ikki barobar. Vaholanki, agar firma shartnomani buzadigan bo'lsa, pul to'lanmasa, pitaniyada muammo bo'lsa, ishdan qanaqadir muammo bo'lsa, nimadir bo'ladigan bo'lsa Bular ishtirof to'lashga majburmi yo'qmi deb o'sha nimadan kelgan qasoslardan kelgan odamdan so'raganda aytdiki, dagovor hamma joyda dagovor, shartnoma bor. To'lashga majbur to'laydi dedi. Menga shu savolga javob kerak edi, xolos dedim. Endi bizda ikkita odam og'ir kasal bo'ldi, bittasini bugun borib olib keldim, hozir hospitalga kelibdi, bitta yashayotgan bilan saqlab yotdim. Ikkita bezatganda metroda borib olib keldim, o'sha kasal bayisidan qaytib kelgan ekan. U ikkala kasaldan bir marta davolandi. Bittasi hozir bayisada yotibdi. Adresini bilaman xolos. U qanday holatda, nima holatda faqat telefon orqali muloqotimiz bor xolos. Hozirda kim qoldi? Eng zarur narsa baribir ish, oylik voylik. Biz bo'lmaganimiz ustida bosh qilmaganimiz, mayli yordam berishga harakat qilamiz, avtomobilni bosim qilamiz, boshqa